أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تشكر كينجي سوال يتملر kimler degan mavzuda ekan, sal uzunroq o'qib beray. Xo'p. Xo'p, savolim shuki, biz ilmsiz bo'lsak-da bir ishni boshlagandik. Sahovat karvonimiz bor. O'shanda bizning tartib-qoidalarimizda faqat otasi vafot etganlarga ehson ulashamiz deb kelishgan edik. Biz ehson tarqatish vaqtida ko'ryapmizki, ota-onasi ajrashgan bolalar ham rosa qiynalyapti. Lekin bizning karvonimiz ularga ehson ulashmaydi. Men ilimsizligim tufayli ikkilanib qoldim. O'zi asli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan yetimlar kimlar? Shu haqida to'liq ma'lumot bering iltimos. Har ikki holatdagilarga ham to'liq ma'lumot bo'lsa zo'r bo'lardi. Sababi ichimizdan ixtilof qilmaslik uchun ilm bo'lsa yaxshi bo'lardi. Katta rahmat hammangizga. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Avvalo yetim kim? Yetim fuqaholarning istilohida otasi vafot etgan, hali balog'at yoshiga yetmagan bolani nomini, farzandi nomini yetim deyiladi. Balog'at yoshini boshlanishi 9 yosh qizlar uchun, 12 yosh o'g'il bolalar uchun boshlanishi. Tugashi 15 yosh. Ya'ni bir qiz bola 9 yoshidan yetgandan keyin unda hayz ko'rish boshlansa, demak unga balog'atga yetgan deyiladi. 9 yoshdan 15 yosh orasida qachon u qiz bola hayz ko'rsa, demak uni balog'atga yetgan davri o'sha hayz ko'rgan vaqtidan boshlab hisoblanadi. 15 yoshgacha ham qiz bolani demak o'sha balog'atga yetganlik alomati ko'rinmasa, 15 yoshga to'lganidan keyin demak uni balog'atga yetgan deb qaraladi, agarchi o'sha alomat ko'rinmasa ham, hayz ko'rish alomati ko'rinmasa ham. O'g'il bola ham xuddi shu 12 yoshdan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan davrda qachon ehtilom bo'lsa, tushida bulg'ansa, o'sha ehtilom bo'lgan soatidan boshlab u balog'atga yetgan bo'ladi. Bordi-yu 15 yoshga yetganda ham balog'atga yetmasa, balog'atga yetganlik alomati unda ko'rinmasa, demak u bola balog'atga yetgan deb hukm qilinadi. Ana shu ikki alomat qachon ko'rinsa, ko'rinishi bilanoq farzandagi yetimlik sifati yo'qoladi endi. Balog'atga yetgandan keyin undagi yetimlik sifati yo'qoladi. Yetim shu. Demak, yetimga ehson qilamiz, yetimga yaxshilik qilamiz deyilgan bo'lsa, ana shu doirani ichidagilar demak yetim hisoblanadi. Otasi o'lmagan, lekin er-xotin ajrashgan. Ota tayin, ona tayin ikkalasi ham tirik bo'lsa, ularni yetim deyilmaydi. Balki ular otasi bor. U bolaning nafaqasi agarki ajrashgan bo'lsa ham otaning zimmasida vojib bo'ladi. Ota uni berish kerak. Endi shunaqa bo'ldiki, ota bolasiga qaramay qo'ygan yoki boshqa sabablar bilan uzoqda qolib ketgan yoki ularga yetishlik imkoni qolmagan bo'lsa, ana unda o'sha oilalarga qarovsiz qolib ketgan oilalarga juda ham qiynalgan bo'lsa, demak saxovat ma'nosida ularga yaxshilik qilish, ularga ham qarashlik inshaalloh savob bo'ladi. Lekin yetimga qaraganlik savobi baribir ustun bo'ladi. U payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga hadislarda aytgandek, ana va kafilul yatimi kahatayn fil janna deganlardek, men yetimni kafillikka olgan kishi bilan xuddi jannatda mana shunday bo'laman deb barmoqlarini ikkalasini yonma-yon qilib ko'rsatganlardek, yaqin darajadagi kishilar safiga kirmaydi, balki bu yetimning xususiyati ana shu yetimga xos demak hukm bo'ladi. Allohu alam sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم